Bir shaharda bir badavlat odam yashardi. U shunchalik boy ediki, dunyoda undan baxtli odam yo'q edi go'yo. Lekin boy befarzand, keksa ayoli ham bu dunyoni tark etgandi. Kunlarning birida boy uyiga mehmon chaqirdi. Mehmonlardan biri boyning qo'riqchisi, biri oshpaz, biri dehqon edi. Boy dasturxonga har bir mehmonning oldiga bittadan Qur'on va pul qo'ydi. Ular taomlanib bo'lganlardan so'ng, oldingizga qo'yilgan Qur'on va puldan birini tanlang, dedi boy. Birinchi bo'lib qo'riqchi, men albatta haligi Qur'onni tanlagan bo'lardim, ammo lekin men uni o'qishni bilmayman. Pulni ola qolaman, menga uni ko'proq foydasi tegadi, dedi qo'riqchi va pulni oldi. Oshpaz ham biroz dasturxonga tikilib turdi-da, men ham tabiiyki Qur'onni tanlagan bo'lardim. Lekin o'zingizga ma'lum, ishchi odam bo'lsam, Qur'on o'qishga vaqtim qayerda deysiz? Shunga men ham pulni olaman, dedi oshpaz. Navbat dehqonga keldi. Men albatta Qur'onni olgan bo'lardim, biroq ayolim betob, menga pul kerak. Ayolimga dori-darmon olish uchun pul zarur. Agar shu sabab bo'lmaganda edi, albatta Qur'onni olgan bo'lardim, dedi dehqon va u ham pulni oldi. Buni ko'rgan boy nima deyishni bilmay, uydagi xizmatkor yosh yigitni chaqirdi. Boy bu bolaning o'ta faqir oiladan ekanligini bilardi. Shuning uchun, sen ham pulni tanlaysan degan fikrdaman. Oziq-ovqat eski payvozaling o'rniga yangisini olishga, yaxshi kiyim kechaga olishinga albatta pul kerak, dedi boy. Yigit esa dasturxondagi Qur'onga va bir dasta pulga qaradi-da, gapingiz to'g'ri, biz juda nochormiz. Meni yangi ustboshga erishishim juda qiyin. Onam bilan birga pishirib yeyishga hatto bitta tovuq ham ololmayman. Biroq men Qur'onni tanlayman. Chunki menga onam Allohning kalomining qiymati tillodan ham qimmat, asaldan ham totliroq deb o'rgatganlar, dedi yigit va Qur'onni qo'liga olib, o'pib ochdi. Qur'onning ichida ikkita konvert bor edi. Konvertlarning birida bir dasta pul, ikkinchisida esa boy o'ziga merosxo'r tayinlash haqida vasiyatnoma bor edi. Boy yigitga mehr bilan qarab dedi: "Bugundan boshlab sen meni merosxo'rimsan. Kim Alloh haqida chiroyli gumon qilsa, Alloh uni aslo noumid qoldirmaydi, bolam", dedi ko'zlarida yosh bilan. "Aziz tinglovchi, sizchi? Siz Alloh haqida qanday gumondasiz?"